takvir surasi makkada nozil bo'lgan yigirma to'qqiz oyatdan iborat ushbu surai karimaning nomi uning birinchi oyatidagi ma'nodan olingan takvir deb yoyilib turgan narsani o'rab to'plashga aytiladi mazkur birinchi oyatda quyoshni o'rab to'plash haqida so'z ketadi ya'ni qiyomat kuni shunchalik katta hajmdagi butun dunyoni o'z yorug'i bilan tutib turgan narsa ham osongina o'ralib yorug'i so'nib hech narsa bo'lmay qolishi bayon qilinadi ana shu ma'no surai karimaga nom qilib olingan bu surai karima islom aqidasidagi ulkan haqiqatlardan ikkitasini muolaja qiladi birinchisi qiyomat kuni va unda bo'ladigan inson qalbini xavfga to'ldiruvchi ulkan hodisalar ikkinchisi vahiy haqiqati uni keltiruvchi ki, farishta jibroil alayhissalom vasi va vahiyni qabul qiluvchi muhammad alayhissalom vasblari surai karima qiyomatning bayoni unda bo'ladigan ulkan kavniy to'st to'polon quyosh yulduzlar tog'lar dengizlar yer osmon chorva hayvonlari vahshiy hayvonlarni shuningdek basharni ham o'z ichiga olgan dahshatli hodisalar vasfi ila boshlanadi o'sha vas qilinayotgan hodisa chog'ida dunyodagi hamma narsaning tartibi buzilib sochilib ketishi mazkur kunning dahshatidan o'zgarishga duchor bo'lmagan o'z mavqeini yo'qotmagan biror narsa qolmasligi vasib qilinadi so'ngra esa vahiyning haqiqati va o'sha vahiyni qabul qilib olayotgan payg'ambarning sifati vasib qilinadi shuning uchun mazkur vahiy ila kufru shirk zulmatiyu zalolatidan iymonu tavhidning nur va hidoyatiga chiqarilishlari ko'zda tutilgan qavmning vasfi ham keltiriladi surai karimaning oxirida mushriklarning qur'oni karim, karim haqidagi taxminlari botil ekanligi ta'kidlanib uning insoniyat uchun alloh taolo tomonidan tushirilgan maiza ekanligi bayon qilinadi Bism bismillahi rohmanir rohiym vaqtiki quyoshni buklab o'ralsa siz bilan biz insonlar biladigan sayyoralar majmuzasi quyosh majmuasi deb nomlanishi va o'sha majmuada quyosh eng ulkan <of> narsa <the> ekanligi hammamizga ma'lum shuningdek olimlar quyosh hajmi bilan yer hajmi orasidagi farq katta tarvuz bilan kichik no'xat donachasi orasidagi farqchalik deb aytadilar demak bir vaqt kelib shunchalar katta hajmga ega bo'lgan yog'dusi bir tasavvur qila olmaydigan kenglikka taralib turgan o'zidagi issiqlik quvvati ila sonsiz sanoqsiz narsalarni manfaatlantirib turgan quyosh o'ralib to'planib qo'yilar ekan oyati karimadagi ta'biridan bu ishning qilinishi hech qanday kuch quvvat urinish harakat sarflanmay amalga oshishi bilinib turibdi bu esa o'z navbatida qiyomatni qoyim qilish alloh taolo uchun naqadar oson ish ekanini bildiradi zotan mazkur ulkanliklarga ega bo'lgan quyoshning shundoqqina o'rab yig'ib qo'yish u kundagi ko'plab ishlardan arzimagan bir ish xolos va vaqtiki yulduzlar uzilib tushib sochilib ketsa tunda ko'zimizga kichkina bo'lib ko'rinadigan yulduzlar aslida juda ham katta osmon jismlari ekanligi hammamizga ma'lum ular bizdan juda ham uzoq bo'lganlari uchungina kichik ko'rinadilar aslida esa millionlab yillar davomida qimir etmay turgan nihoyatda ulkan sayyoralardir yulduzlar doimo bir xil turishiga ko'zimiz o'rganib qolgan ularni uzilib pastga tushishi amri mahol ko'rinadi ba'zi o'ta kichik yulduzlardan sachragan kometa deb nom olgan arzimas uchqun tusha boshlaganda falakiyot ilmi olimlari mabodo shu arzimas uchqun yerga tegsa dunyo yer kurrasi tamom bo'ladi deb dodvoy soladilar ushbu oyat karima xabar berishi bo'yicha esa bir vaqti kelib barcha yulduzlar xuddi tutdek to'kilib sochilib ketar ekan qiyomat kuni sodir bo'ladigan ushbu ulkan ilqilob ham xuddi kichik bir tut daraxtini mevasi to'kilib atrofga sochilib ketgandek vasb qilinmoqda zotan bizga g'oyat ulkan bo'lib ko'rinayotgan ish alloh taolo uchun hech narsa emas binobarn u zot azza va jalla uchun qiyomatni qoyim qilish ham hech narsa emas va vaqtiki tog'lar joyidan ko'chirilsa insonga eng yaqin va eng salobatli narsa tog'dir har bir inson tasavvurida tog'lar qadimdan u yaqindan his etadigan eng salobatli eng ulkan eng katta eng mustahkam narsa bo'lib kelgan qadimdan barcha xalqlar tog'ni bahaybatlik serviqorlik salobatlik va sobitlik ramzi deb kelganlar darhaqiqat En kette, en Aynıksa, davurda, hem, yer yuzida eng katta eng salobatli va eng yuksak narsa tog'dir ayniqsa hozirgi ilm rivojlangan davrda avval bilinmagan ma'lumotlar ham jumladan har bir tog'ning yer ostida o'zidan katta tomiri bo'lishi va shu kabilar ham ayon bo'ldi lekin qur'oni karimning ta'kidlashicha bir vaqtlar kelib ana shundoq ulkan yuksak salobatli sobit mustahkam va viqorli tog'lar ham joyidan osonlikcha ko'chib osmonda chang zarralari kabi uchib yurar ekanlar bu hodisa ham xuddi yer yuzidagi chang zarralari joyidan qo'zg'olib havoda uchib yurgandek osonlik bilan sodir bo'lar ekan chunki bu ishni qiluvchi zot har bir narsaga qodir alloh taoloning o'zidir bu hodisa esa qiyomat kuni sodir bo'lur ha o kun shu qadar dahshatliki unda ulug' ulug'vor tog'larning changzardasi kabi uchib yurishi hech narsa bo'lmay qoladi. Va va vaqtiki homlasiga 10 oy to'lgan tuyalar qarovsiz qolsa qadimda arablarda tuya eng qimmatlik mulk hisoblangan kishining mol dunyosi obro'si ham tuyalarning soni sifatiga qarab o'lchangan homilasi o'n oylik bo'lib tug'ishi yaqinlashgan tuya esa eng qadrli tuya hisoblangan chunki u tug'sa tuyalar soni yana ko'payadi sut bo'ladi va hokazo shuning uchun ham ular bundoq tuyalarga katta e'tibor berganlar o'zlariga yaqinroq joyga bog'lab har damda undan xabar olib turganlar qiyomat dahshati shu qadar ulkanki odam o'zi yaxshi ko'rgan barcha narsalarini shu jumladan homilasiga o'n oy turgan tuyalarini ham qarovsiz qoldiradi xabar ola olmaydi <laughs> va vaqtiki vahshiy hayvonlar bir joyga to'plansa odatda vahshiy hayvonlar bir birlari bilan ashaddiy dushman bo'ladilar va hech qachon ikkitasi bir joyda turmaydi lekin qiyomat dahshatidan ular ham bir joyga to'planib qolar ekan oddiy holatda bir biriga umuman yaqin kelmaydigan mabodo yaqin kelib qolsalar hamma narsani unutib bir birini tilka pora qilish payidan bo'ladigan vahshiylar qiyomat kuni dahshatidan boshqacha bo'lib qolar ekan ha qiyomat kuni dahshatidan eng ashaddiy vahshiy hayvonning ham vahshiyligidan asar qolmas ekan misli ko'rilmagan dahshat ta'sirida o'zining eng ashaddiy dushmani bo'lgan boshqa vahshiy hayvonlar bilan bir joyga to'planib atrofdagilarni his eta olmay iligi qaltirab dumi qisilib turaverar ekan va vaqtiki dengizlar alanga olib yonib ketsa odatda dengiz ya'ni suv olovni o'chiradi suv bilan olov bir birlariga qarshi narsalar lekin qiyomat dahshatidan dengizlar ham olov bo'lib yonib ketar ekan ha qiyomat qoyim bo'lishi ana shundoq ulkan va g'ayrioddiy bir narsadir har narsaga qodir ollohning qudrati ila siz bilan bizning tasavvurimizda amri mahol bo'lgan narsalar o'z huz o'zidan bo'laveradi bu kunda bir tomchi suv olovlanib yonadi desa hech kim ishonmaydi chunki suvda yonish qobiliyati yo'q aksincha suv olovni o'chirish uchun ishlatiladigan asosiy vositadir lekin qiyomat shunchalik ulkan dahshatga shiddatga to'la bir kunki u kunda bu dunyoning biz o'rganib qolgan barcha o'lchovlari ostin ustun alg'ov dalg'ov bo'lib ketadi chunki bu kunni har bir narsaga qodir qudratining cheki yo'q zot alloh taolo qoyim qiladi ana o'sha cheksiz qudratga sohib bo'lgan zot o'z qudrati ila suvga bergan o'tni o'chirish qobiliyatini teskarisiga o't bo'lib yonish qobiliyatiga aylantirib qo'yishi hech narsa emas bo'lganda ham ma'lum miqdordagi yoki mintaqadagi suvlarni emas barcha dengizlardagi suvlarni lovullab olovpurkab yonadigan qilib qo'yadi qiyomat qoyim qandoq bo'lishini bir oz bo'lsa ham o'z tasavvurimizga yaqinlashtirish uchun dunyodagi barcha suvlarni lovullab yonayotganini yani ko'z oldimizga keltiraylikva <laughs> <laughs> vaqtiki nafslar juftlashtirilsa ya'ni ruh tanaga qaytarilib ikkovlari birlashsalar ulamolarimiz jumladan imomi tabariy ushbu oyatning ikkinchi bir tavili borligini ham aytadilar o'sha tavilga binoan oyatga agar bir biriga o'xshash jonlari bir birlariga qo'shilsa degan ma'no beradi ya'ni qiyomat kuni yaxshi kishilar yaxshilarga qo'shilib jannatga kiritiladi yomon kishilar yomon kishilarga qo'shilib do'zaxga kiritiladi bizning ojiz fikrimizcha oyati karima mazkur ikki ma'noni ham o'zida mujassab qilgandir shuning uchun ham aynan ushbu shaklda ta'bir etilgan qiyomat kuni oldin jonlar tanaga qo'shiladi birga tiriladi so'ngra esa yaxshi jon can, yaxshi jonga yomon jon can, yomon jonga qo'shilib o'zlari uchun tayyorlangan joyga borib qo'shiladilar zotan qiyomatning qoyim bo'lishidan asosiy hikmat ham kishilarning ruhini tanasi ila qayta juftlashtirib so'ngra yaxshilarni birga qo'shib jannatga yomonlarni birga qo'shib do'zaxga yuborishdir ana o'sha kunda albatta so'roq savol bo'lishi kelgusi oyatda zikr qilinadi <tost rape>

hattoki katta bo'lsa urushlarda qatnasha olmaydi qaytaga asir tushib bizga sharmandalik keltiradi deb qiz bolalarni tiriklay ko'mib yuborar edilar ushbu ikki oyatda mushruklarni bu ishi qattiq qoralanmoqda va qiyomat kuni bu, bu haqida savol javob bo'lishi ta'kidlanmoqda tabiiyki qiyomat kuni faqat shu mazkur narsa haqidagina savol so'roq bo'lmaydi balki zarra misqolidagi amal haqida ham savol so'roq bo'ladi ammo nima uchun aynan qiz bolani tiriklay ko'mib yuborish ishi haqida alohida oyat kelib ta'kidlanmoqda bu avvalo ushbu oyati karimalar nozil bo'layotgan davr talabi ekanining dalolatidir ushbu oyatlar islomning dastlabki davrida nozil bo'lgan o'sha vaqtdagi nozil bo'lgan oyatlar kalimai tavhidga sof iymon va e'tiqodga chaqirib shirk kufr va buzuq e'tiqodlardan qaytarish bilan birga mo'minlik fazilatlariga da'vat qilib kofirlik razolatlaridan qaytarar edi o'sha payt johiliyatni ko'zga ko'ringan razolatlaridan biri ayol jinsini past sanash odam o'rnida ko'rmaslik va o'sha tasavvurning samarasi o'laroq qizlarni tirikday ko'mib yuborish odati edi eng muhimi esa bu oyat islom dini dunyoda birinchi bo'lib ayol jinsini ulug'lash borasida yolg'iz o'zi kurash boshlaganining alomatidir ha o'sha davrda ayollarning insonlik huquqlarini himoya qiladigan islomdan boshqa tomon tamam yo'q edi ana shundoq bir paytda islom ayol jinsi ham to'laqonlik alloh mukarram etgan inson sifatida haqqini olish uchun o'z kurashini boshladi o'sha payti nozil bo'lgan oyati karimalar ayol haqidagi islomiy ta'limotlarni bayon qilish bilan birga ayol jinsini yerga uruvchi johiliy urf odatlar va qonun qoidalarni qattiq qoralar edi ana o'sha narsalardan eng ko'zga ko'ringani qizlarni tirikdayin ko'mib yuborib u keltiradigan or nomusdan qutuldim deb g'urur bilan gerdayib yurish edi o'sha vaqt odamlarning guvohlik berishlaricha qiz bola to'rt besh yoshlarga yetganida ota uni ko'mib tashlamoqchi bo'lsa onasiga qizimizni yasantirib ber o'ynatib kelay der edi bechora ona qo'shtirnoq ichidagi o'ynatib kelish nima ekanligini yaxshi bilsa ham johiliyat qonunidan tashqariga chiqa olmas edi u yurak bag'ri tilkapora bo'lgan holda qon yutib o'z jigar go'shasini beshafqat eriga yasantirib berar edi ota nomidagi maxluq bo'lsa qizini ovloqroq bir joyga olib borar unga o'yinchoq berib o'ynatib qo'yib o'zi chuqur qazir edi chuqur tayyor bo'lganda qizni o'shanga tushib o'ynashga amr etar va chuqurda o'ynab turgan go'dakni o'yini o'yinchog'i bilan shafqatsizlarcha ko'mib tashlar edi inson nomiga dog' bo'lgan bu ish johiliyatni qing'ir tarozisida yuqori daraja deb tortilar edi bu ishga hech kim qarshi chiqa olmas edi o'sha noinsoniy odatga birinchi bo'lib islom qarshi chiqdi mana takvir surasining avvalidan boshlab qiyomat qo'rqinchlarini vasb qilib hammani uning dahshatidan qo'rqitib olib ana shundoq kunda odamlarga nima bo'lar ekan degan savol paydo bo'lganda birinchi bo'lib tirikdayin ko'mib tashlangan qizlar nima gunohi uchun ko'milganlari sababi ularni ko'mganlar va ko'mishga hukm chiqarilganlardan so'ralishi ta'kidlab aytilmoqda darhaqiqat jajji qizchalar nima gunohlari uchun bunchalik beshafqatlik bi bilan o'ldirilar edilar u osuda go'daklarni nima gunohi bor edi hali ular gunoh qilish yoshiga yetmagan norasida edilarku ha adolat haqiqat nazari bilan qaraladigan bo'lsa u qizlarnin zarracha ham gunohlari yo'q edi ammo johiliyat nazarida ularning ayblari juda ham katta qiz bo'lib tug'ilganlari edi qur'oni karim mazkura himoyasiz qizlarga homiy bo'ldi ularning hayot kechirish haqlarini himoya qildi qiz bolalarni tiriklay ko'mganlar qiyomat kuni eng avval shundan so'ralishlarini asrlar davomida qiyomatgacha ibodat uchun o'qiladigan oyatlarga bitib qo'ydi kelgusi oyatda esa qiyomat kuni boshqa amallar haqida ham so'ralishi umumiy bayonot tarzida kelmoqda va vaqtiki sahifalar nashr qilinsa har bir insonning bu dunyoda qilayotgan ishlarini farishtalar yozib turadilar va shu yozuvlar to'plami nomoyi amol bo'lib qiyomat kuni o'z qo'liga topshiriladi ana o'sha nomoyi amollarni ushbu oyati karimada sahifalar deb atalmoqda demak qiyomat kuni barcha kishilarning sahifalari nomoyi amallari nashr qilinadi ya'ni yoyiladi unda banda bu dunyoda zarracha yaxshilik yo yomonlik qilgan bo'lsa ham ochiq va oydin bitilgan bo'ladi keyingi oyatlarda yana qiyomat kuni borliqda bo'ladigan ulkan inqiroblar va hodisalar vasfi davom etadi <tuhlar> va vaqti ki osmon qo'parilsa osmon inson ko'z oldida doimo namoyon bo'lgan eng katta va eng mustahkam narsadir inson boshini to'g'ri tutsa yuqori ko'tarsa osmonni ko'radi osmonning chegarasi yo'q uning cheti ham yo'q hamma narsani osmon qamrab olgandek bo'lib ko'rinadi osmonga bu dunyoda bo'layotgan narsalar ta'sir ham qilmaydi umuman osmonga yetish va unga ta'sir qilish amri maholdek tuyuladi ammo qiyomat kuni o'shandoq ulkan va cheksiz osmon ham o'z joyidan osongina qo'porilar ekan bu hodisa qanchalik dahshat ekanini tasavvur qilish uchun osmon emas osmondagi yer kurrasini o'rab turgan azon qoplamining ba'zi nuqtasi siyraklashib qolayotgani uchun yer yuzini qoplab olishi mumkin bo'lgan balo ofatlar haqida mutaxassislar qancha tashvish tortayotgani hammamizga ma'lum bunda gap osmon haqida emas osmonning kichik bir nuqtasi bo'lmish yerni qoplab turgan havo to'g'risida gap ketmoqda endi buni mazkur osmonni bir yo'la qo'porib olish bilan tenglashtirib ko'ring ana shundoq ishni qilishi oson bo'lgan zot qiyomatni qilishi ham juda oson u kunda siz bilan bizni qayta tiriltirib so'roq savol qilish undan ham oson chunki mazkur ulkan dahshatlarni sodir etib qiyomatni qoyim qilishdan asosiy maqsad ham shu şu. shuning uchun ham kelasi ikki oyatda yuqoridagi borliqda sodir bo'layotgan ulkan inqiroblar so'ngidan so'roq savol keyin odamlarni bu dunyoda qilgan amallariga qarab yuboriladigan asosiy joylari do'zax va jannat zikr qilinmoqda va iza jahimu suirat va idal jannatu va vaqtiki jahannam qizdirilsa va vaqtiki jannat yaqinlashtirilsa yuqorida o'tgan o'n uch oyat qiyomat kuni bo'ladigan ulkan o'zgarishlar voqealardan ba'zi ko'rinishlarni tasvirlab berdi boshqa suralarda ham bu kunning vasfi keladi lekin boshqacharoq har bir surani o'ziga mos so'z jumlalari va undagi mavzuga mos qilib vasfi keltiriladi bir surada bir ko'rinish keltirilsa ikkinchisida boshqasi keltiriladi va hokazo bu voqealar o'sha dahshatli kunda birin ketin bosqichma bosqich bo'lib o'tadi falan surada undoq degan edi bunisida bundoq debdi de, orasida nima farqi bor degan savollarga hojat yo'q hammasi o'z joyida hakimona keltirilgan demak yuqoridagi dahshatli hodisalar bo'lib do'zax kofirlar uchun qizdirilib jannat mo'minlar uchun yaqinlashtirilgandan so'ng nima bo'ladi har bir jon nima hozirlaganini biladi ya'ni har bir jon o'sha yuqorida zikr qilingan ulkan dahshatli qiyomat kuni uchun o'zi nima hozirlab qo'yganini biladi chunki o'sha kunda uning bu dunyoda qilgan hamma ishlari zarra miqdoricha ham qoldirmay o'ziga ko'rsatiladi o'sha kuni bu amal aniq o'lchaydigan tarozida tortiladi yaxshi amal qilganlar yaxshi oqibatga erishib jannati firdavsdan joy oladilar yomon amallar qilganlar esa yomon oqibatga erishib jahannamga otiladilar yuqoridagi oyati karimalarda qiyomatda bo'ladigan ulkan va o'ta dahshatli hodisalarni zikr etib ularning oqibati nima bilan tugashi aytilganidan keyin endi keladigan oyatlarda Ta alloh taolo o'zi yaratgan ba'zi narsalar bilan qasam ichishni boshlaydi <tuhlar> <tuhlar> kunduzi maxfiy bo'luvchi yulduzlar bilan qasam ushbu oyatda zikr qilingan xunnas so'zi bir ko'rinib bir ko'rinmay turadigan narsalarga ishlatiladi yulduzlar ham kechasi ko'rinib kunduzi ko'rinmay turgani uchun arab tilida xunnas deb ataladi alloh taolo o'zi yaratgan narsalardan qaysi biri bilan qasam ichsa o'sha narsa ahamiyatli bo'ladi ushbu oyatda alloh taolo yulduzlarni kunduzi kishilar ko'zidan maxfiy bo'lib turgan holi ila qasam ichmoqda kelasi oyatda esa kechasi samoda yuruvchi bo'lgan va oxiri borib o'z burjiga berkinuvchi bo'lgan holi bilan qasam ichib ichibkechalari yuruvchi berkinuvchi yulduzlar bilan qasam demoqda va shu bilan yulduzlarni barcha holi bilan qasam ichmoqda qorong'iligi bilan kirib kelgan kecha bilan qasam kechasi ham alloh taolo hal qilgan ajoyib narsalardan biri u o'z qorong'uligi bilan kirib kelganda dunyo va undagi narsalar boshqacha holga tushadi ushbu oyatda alloh taolo ayni kechaning kirib keladigan vaqti bilan qasam ichmoqda nafas olib kirib kelgan tong bilan qasam subh tong ham olloh yaratgan ajoyib narsalardan biri subhning vasfini go'zalligini qanchadan qancha shoirlar kuylab oxiriga yetkaza olmagan qanchadan qancha so'z ustalari qalamkashlar adiblar bayon etib ado qila olmaganlar qanchadan qancha rassomlar uni vasfida ojiz qolganlar bor narsani vasib qilishga ojiz bandalarning xoliqi esa o'zi hal qilgan subhni ushbu oyatda ikki so'z bilan mo'jizaviy vasb etmoqda subih nafas olganda demoqda xuddi subh jonli narsayu kechasi uxlab yotgan ediyu tun bitgandan so'ng uyg'onib nafas olgandek vasib qilmoqda nafas olish hayot demakdir sahar nafas olib kelgan tong kunduzi bilan hayot qaynashga ishoratdir ana o'sha payt bilan ham alloh taolo qasam ichmoqda alloh taolo kunduzi ko'zdan yashirinuvchi kechasi ko'rinuvchi yulduzlar bilan kechani kirib kelishi va tongning otishi bilan qasam ichmoqda bular nihoyatda ulkan hodisalar agar undoq bo'lmasa ta alloh taolo ular bilan qasam ichmas edi musulmonlar bu narsalarga katta e'tibor bermoqlari kerak odatda qasamdan so'ng keladigan xabar nihoyatda muhim bo'lishini bilamiz qani ko'raylikchi haq taolo bu qasamlardan so'ng nimani ta'kidlamoqchi ekan inaula qoulu rasulin albatta u ya'ni qur'on karamli elchining so'zidir ushbu oyati karimada biz karamli elchi deb tarjima qilgan tarkib rasulin karim deb kelgan va jabroil farishta alayhissalomni anglatgan u zot payg'ambarimizga vahiy orqali qur'oni karimni yetkazib turish vazifasi yuklatilgan zotdir demak alloh taoloning avval o'tgan to'rt oyatda takror takror qasam ichishidan maqsad qur'oni karimning haq ekanini tasdiqlash ekan alloh taolo qasam ila ta'kidlab qur'onni o'zidan payg'ambari muhammad sollallohu alayhi vasallamga yetkazuvchi vositachi juda ham ulug' zot ekanini ta'kidlamoqda qur'onni ertuvchi karamli rasul ekan farishtalarning ulug'i jibroil alayhissalom ekan binobarun qur'on haqida hech qanday shak shubha qilishga o'rin yo'q ekan unga zudlik bilan iymon keltirib amal qilishga o'tish kerak ekan kelasi oyatda qur'onni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga e yetkazib turuvchi jibroil alayhissalomni vasib qilish davom etadi ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم امين. او قوة لي، عرش اجازه زور دا مرتبس االيدر، اتا اتقرنجان امانات ليدر. يعني جبرايل فارشتاجه barcha o'ziga xos farishtalar itoat qiladi ular unga itoat qilishdan zarracha ham bo'yin tovlamaydilar u bo'lsa vahiyni omonat bilan yetkazadi xiyonat qilmaydi demak jibroil alayhissalomda qur'onni turli nuqsonlardan saqlash uchun kerak bo'lgan barcha sifatlar mavjud uning o'ziga itoat qiladigan xizmatchi yordamchilari ham bor o'sha şey yordamchilar uning itoatidan hech chiqmaydilar ular quronga tegishli xizmatlarni oliy maqom etib ado etadilar eng muhimi jibroil alayhissalom o'zi omonatli ishonchli u zot aminul vahiy nomini olgandirlar alloh taolo ala jibrail alayhissalom o'z vahiysiga amin ishonchli shaxs qilib olgan jibrail alayhissalom allohning barcha payg'ambarlariga vahiyni omonat bilan yetkazib kelayotgan farishta undan hech bir xiyonat sodir bo'lmagan va bo'lishi mumkin ham emas shu e'tibordan hech kimni quron haqida zarracha shubha qilishga haqqi yo'q alloh taolo o'tgan oyatlarda avval qiyomat vasfini qildi va insonni ahvoli u kunda qandoq bo'lishini bayon qildi so'ng o'zini turli mahluqotlari bilan qasam ichdi va qur'oni karim haqiqiy ilohiy kitob ekanini ta'kidladi keyin uni olib keluvchi farishta jibroil alayhissalomni sifatlarini aytdi endi qur'oni karimni qabul qilib oluvchi zot muhammad sollallohu alayhi vasallamning vasblarini qiladi ya'ni qur'oni karimning hamma tarafdan bekamu ko'st ekanini isbotlaydi. Wa ma bimajnun. sizning sohibingiz majnun emasdir din dushmanlari doimo yolg'on bo'xton tarqatib dinga va uning ahliga zarar yetkazmoqchi bo'lishadi makka kofirlari ham muhammad sollallohu alayhi vasallamni majnun jin urgan aytayotgan gaplarini katta bir jin kelib o'rgatib ketadi buning gapiga ishonmaslik kerak degan ig'volarni tarqatishgan bu oyatlar o'sha tuhmat bo'xtonlarga raddiyadir ey makkaliklar muhammad sohiblaring ya'ni suhbatingizda siz bilan do'st bo'lib yurgan odam buni sizlar yaxshi bilasizlar jinni emas unga vahiy keltirayotgan ham jin emas balki ulkan farishta ishonchli zot qur'on esa ilohiy dastur batahqiq ulani ochiq oydin <royalty> ufuqda ko'rdi ya'ni muhammad sollallohu alayhi vasallam jibroilni ochiq oydin ufuqda o'z ko'zlari bilan asl yaratilishida ko'rdilar muhammad sollallohu alayhi vasallamning hazrati jibroilni bu ko'rishlari hiro g'oridagi birinchi muloqotdan keyin tog'dan qaytayotgan paytlarida vodiyda sodir bo'lgan o'shanda u zot sollallohu alayhi vasallam jibrail alayhissalomni alloh qandoq xalq qilgan bo'lsa shundoq holda ko'rganlar jibrail alayhissalom u zot sollallohu alayhi vasallamga mashriq tomonda baland ufqda ochiq oydin ko'ringanlar al bahrul muhit tafsirida aytilishicha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jibroil alayhissalomni asl suratida olti yuzta qanoti ila mashriq ila mag'ribni to'sib kursisida o'tirgan hollarini ko'rganlar demak muhammad sollallohu alayhi vasallam yuqoridagi oyatlarda vasb qilingan farishta jibroil alayhissalomdan qur'onni qabul qilib olayotganlari aniq u zot jibroilni asl holida ko'rganlari kimdan vahiyni qabul qilib olayotganlari ham sobit shuning uchun muhammad sollallohu alayhi vasallam quron deb taqdim qilayotgan narsada hech ikkilanmaslik kerak uni kalomulloh ekanligida hech shak va shubha yo'qdir va u g'aybga baxil emasdir ya'ni muhammad sollalohu alayhi vasallam baxillik qilib o'zlariga kelayotgan vahiydan ba'zisini berkitib qolayotganlari yo'q bu oyatda g'oyibdan murod vahiydir u zot sollallohu alayhi vasallam o'zlariga ta alloh taolo tomonidan jibroil farishta keltirayotgan qur'on oyatlarini baxillik qilib berkitib qolmaydilar balki ularga hech bir, hec bir nuqson yetkazmay omonat bilan qanday qabul qilib olsalar shunday holda kishilarga yetkazadilar hozirgacha muhammad sollallohu alayhi vasallam o'zlari yashayotgan jamiyatda amin ishonchli degan unvon olib yashab kelayotgan edilar odamlarga biror og'iz ham yolg'on gapirmaganlari zarra ham xiyonat qilmaganlari uchun shu unvonni olgan edilar umr bo'yi shundoq holda o'tgan zot qirq yoshdan o'tganidan keyin odamlarga gapirmagan yolg'onni alloh taologa gapirarmidi odamlarga qilmagan xiyonatni robbi olamingga qilarmidishoi va u ya'ni qur'on to'sbaron qilingan shaytonning so'zi emasdir ya'ni qur'oni karim mushrik va kofirlar gumon qilayotganlaridek allohning dargohidan quvilgan shaytonning so'zi emas uni muhammad alayhissalomga jinlar keltirayotgani yo'q balki qur'on robbil alamin bo'lgan alloh taoloning so'zi mutoin samma amin itoat qilingan va amin bo'lgan jibril farishtaning so'zi muhammad al amin bo'lgan so'nggi va eng afzal payg'ambarning so'zi hoy odamlar shuning uchun ham bu dunyoda unga e'tiqod va amal qilib yuringlar u sizga Ta alloh taolo tomonidan nozil qilingan dasturul amaldir u sizga ikki dunyo saodat yo'lidir siz ikki dunyo saodatiga erishishingiz uchun ana o'sha yo'ldangina ketmog'ingiz lozim olobuddira bas qayoqqa ketmoqdasiz ey odamlar quron yo'lini tashlab qayoqqa ketmoqdasiz ey odamlar quron yo'lidan yurmay qayoqqa ketmoqdasiz axir quron yo'lida yurmasangiz halok bo'lasizku qayoqqa ketmoqdasiz qayoqqa

qur'on barcha olamlarning barcha ishlarida eslatmadir barcha olamlarni xalq qilgan zot ularni nimaga ehtiyoji bor ekanidan ularga qur'onni eslatma qilib nozil qilgandir kim qur'onga amal qilsa robboniy eslatmaga amal qilsa albatta maqsadiga erishadi ammo ushbu qur'onni hamma ham eslayvermaydi imanshaaminkum ayastaqim sizlardan istiqomat ya'ni to'g'ri yo'lda bo'lishni xohlovchilar uchundir ha ey odamlar qur'on sizlardan istiqomatda bo'lishni xohlaganlar uchun eslatmadir qur'on kim to'g'ri yo'lda bo'lishini xohlasa o'shanga eslatma bo'ladi uni xohlamaganlarga eslatma bo'lmaydi lekin bu xohish sizning ixtiyoringizda degani emas sizni xohishingiz hammadan ustun emas dunyoda hamma xohishlardan ustun xohish allohning xohishidir وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ robbulalimin olamlarning robbisi olloh xohlamasa sizlar xohlay olmaysizlar ha har bir narsa olloh taoloning xohishiga bog'liq har bir narsa alloh taoloning xohishi ila bo'ladi jumladan qur'on kimga eslatma bo'lishi ham allohning xohishiga bog'liq alloh esa qur'onni o'ziga eslatma bo'lishini xohlagan kimsalarga eslatma bo'lishini xohlashini o'zi aytib turibdi imom termiziy abdulloh ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifda payg'ambar alayhissalom kim qiyomat kuniga o'z ko'zi bilan ochiq oydin nazar solmoqchi bo'lsaiassamau fatorot va izassamaun shafqat suralarini qiroat qilsin deganlar bismillahir rohman